Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda botinka yopishtirish jarayonidan aloqa qildik. Azizlar, qo'ldan kelgancha hozir bu abzor va video davomini kuting. Do'stlar, mana botinkamiz. Mana kecha 3 palatni yopishtirganmiz. Mana blitz beryapti. Bu devor tekislash uchun asosiy ishtirokdan oldin 2 silay shpaglovkani, oddiy shpaglovkani ostidan botinka yopishtiriladi. O'zini kilii bor maxsus. Kilii. Mana shu kilii yordamida yopishtiriladi va ustidan 3 silay shitrok, ya'ni finishni shpaglovka surtiladi. Bu jarayonlarni ham ko'rsatamiz. Bu 2 etaj zina. Asosiy eng katta devorimiz mana shu zinadan chiqadigan joydagi 3 devorni yopishtirchalarni ko'rsatamiz. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik, kuch-quvvat, musofirda yurgan aka-ukamiz barchasiga omad tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting va fikringizni kommentariyada kutamiz. Do'stlar, mana bu yerdan ko'rinishi bu. Devorni ideal darajada tekislaydi bu. Ya'ni qatlam bo'ladi va 3 silay shitrok finishni shpaglovka surtiladi. Mana zinamiz, zinadan chiqadigan asosiy devor bu. 3 devorimiz mana shu. Patologlar tayyor bo'lgan. Tepa qismi va lipka tiyaklari ham bo'lgan. Devorga ishlov berish jarayonini boshladik do'stlar. Bizni kuzatishda davom eting va fikringizni kommentariyada kutamiz. Do'stlarga ulashing. Hammaga sog'lik, salomatlik.